Assalamualaikum Fazli Toy. Assalamualaikum kadirli yurttaşlar. Uz International kampanyası Zulara Hoshimova bilan birgalikda. Anvar Javhar bilan birgalikda. Ovozlarimiz yaxshi eshitilyapti. Uz Instagram. Bugundan sirojni yangiliklarimiz uchun tezda primo efir qilyapmiz. YouTube kanalimga biz yorug' ko'rinyapmiz, yaxshi ko'rinyapmiz. Bugun zo'r yangiliklarimiz. Zo'r yangilik. Ertalabda uchrashuv bo'ladi qildik. Hayolda. Uchrashuvlarimiz zo'r universitetimiz bilan, o'sha dengiz ko'rinadigan universitetimiz bilan yaxshi uchrashuv bo'ldi. Pullari ham ancha arzonlashdi. Arzonlashib, Dildora Hoshimova rahbarimiz summalarni kamaytirib tashladilar. Ancha. Endi summasi hozir 3 million 200 ming won 6 oyga. Nechi dollar? Dollarda hisoblasa 2,5-2,600 dollar atrofidagi summa bilan. Faqat u sharti bor, obязательно o'qishingiz kerak. И 6 oydan keyin yo'q boshqatdan yana pul to'lab o'qishingiz kerak, yo'q bo'lmasa tezda boshqa universitetga ketishingiz kerak. Bakalavrga o'tkazish kerak bo'ladi. Bakalavrga o'tib ketishingiz kerak. Bu oldimizdagi 3 million universitetini eng asosiy qulayliklardan biri, o'qish sifati ham juda ham baland. Lekin bitta tomoni bor, o'zbekistonlik talabalar hozir mana shu yil ichida, kelasi yil endi TLX bo'lib qolishi ham mumkin, lekin shu yilda topik 2 daraja yoki bo'lmasam Sejong universitetini o'sha 1 yoki 2 darajasi bo'lsa, o'shanda Sejong Hakdan bor-ku. O'sha O'zbekistondagi Sejong Hakdan sertifikati bo'lsa topshirishlar mumkin. Qabullar bular 20-dekabrgacha on deb belgilayapti. Lekin biz hozir vizalarni olish ehtimoli hozir tekshirish uzoq ketayotgani uchun biz gretta noyabr oxirrog'i yoki bo'lmasam bir 10-dekabrgacha qabul qilamiz dokumentlari. Kimda kim agar Seul Milliy universitetida o'qiyman deb harakat qilayotgan bo'lsa, zudlik bilan 8000 dollarni bankka qo'yib qo'yish kerak bo'ladi, O'zbekistondagi bankka, KDB bankka va bizga murojaat qilsalar, biz o'sha hujjatlarni topshirib, o'sha ketma-ketlik deb tipda ko'rib chiqsak bo'ladi va bu safar mana Seul Milliy universitetdan taklif nomalari ham berilgan, o'sha elchixonaga kiryapti bolalar. Safar ham xudo xolisa yaxshi natijalar bo'ladigan umiddamiz. Va bu bitta yaxshi proyektlardan bittasi va yana bittasi 4-chi, ya'ni mana shu hafta tugaydigan bitta TLX universitet bor. U 3 million 990 ming o'tgan mana Telegram kanallarimizda, Instagramda ham qo'yib bordik promoylarda. Bu universitetni qulaylik tomoni 6 oy yotoqxona va 9 oy o'qish. Hammasi bo'lib 3990 dollar, bu degani 3000 dollar atrofida. 3000 dollar to'lab bemalol til kursiga kelishlar mumkin. O'tgan debda talabamiz ham keldi shu universitetga. Yangi universitet. Yangi universitet. Va bu universitetda yaxshi o'qiydigan bo'lsangiz, bakalavrga kiradigan bo'lsangiz, Y7, F2 vizalari olishda zo'r universitet bu. Chunki universitet bilan uchrashganimizda sizda bo'lsa, faqat biz bormiz bu viloyatda. Bitta viloyatda faqat bizdan boshqa hech kim yo'q deb aytgan edi. Shuning uchun ham bizni shahrimizga Y7 ham F2 ham zo'r chiqadi deb aytishdi. Va yana bitta universitetimiz o'sha TLX viza, ko'pchilik TLX vizaga qiziqayapti hozirgi kunda. KDB pul qo'yib mana shunaqa protsessda yurganlar bor. 4 million 600 ming won bilan faqat o'qish o'zini to'lovi Chonju tomonda. Kimda kim o'sha Chonju tomonlardan o'qish qidirib yurgan bo'lsa, ya'ni markaziy tomonlarga ko'kan, ya'ni markaziy tomonlardan o'qish qidirib yurgan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlar mumkin. Keyin o'qishni o'zgartirmoqchi bo'lganlarga ham ayting. O'qishni o'zgartirmoqchi bo'lganlar qaysini? Men bu universitetim yoqmayapti, yoki D1 vizadaman, kollejni bitiryapman. Mana shunaqa talabalar ham ko'p murojaat qilyapti-da, nima qilsam bo'ladi degan. Agar sizning universitetingiz, ya'ni eski universitetingiz sizga ruxsat beradigan bo'lsa, ko'p holatda bo'ldi. Ruxsat berishmaydi-ku. Ko'pchilik ruxsat bermaydi-da, juda ko'p universitetlar oldindan shartnoma qilib 100% grant bergan va sizlar doim bizda yurishlaring kerak degan universitetlar bo'lsa, qiyin bo'ladi ruxsat olish. Lekin ba'zi universitetlar menga qiyinlik qilyapti desa, bo'pti ketavergin deydi. Boshqa o'qishga sanamo o'tkazib yuborgin deydi. Ana shunaqa universitetda o'qiyotganlar bo'lsa, yuton qiling, ya'ni bemalol boshqatdan bakalavr boshlash mumkin. Bizda endi hozir kollejlar bor, ikkita kollej bor, shu yuton qilib o'qisa bo'ladigan. Tezda dokumentlaringizni tezda keltirishingiz kerak. Albatta. Ular topik so'rab qolishi mumkin. Har ehtimolga qarshi topiklarni ham olib qo'yishingiz kerak. Topiksiz bitta yo'lda iloji bor. Qachonki D4 vizada o'qiyotganlar bir yil o'qigan bo'lsa iloji bor.
Bizde mana şu anakada joylashgan Chungnamda joylashgan bitta universitet. Agar kimda-kim bir yillik Ohaga yo'lsini tugatgan bo'lsa, shartli ravishda biz uni qabul qilishimiz mumkin deb aytdi. Buni yo'nalishlariga mana shu stomatologiya ham kiradi, elektram, hotel, restoran, pajarni yo'nalishlari ham bor. Kontrakti 2 million 300 ming won bilan 1 yil o'qiysiz. Faqat o'sha direktorlarga shunaqa imkoniyat bor. Lekin D2'de o'qib yurgan yo magister yo D1'ga sakrab turib shunaqa qilib harakat qilmoqchi bo'lganlar abzatilni top 2 daraja bo'lsa ham abzatilni kerak ekan. Agar o'zgartirmoqchi bo'lganlar shunaqa qilishdi. Yoki bo'lmasa IELTS bo'lishi kerak. IELTS'da o'qiydiganlar ham bor-ku, ingliz tili. Keyin topikni ola olmasdan ulgimaganlar ani o'qishga ham kirib ola qolgani yaxshidan onlayn dars o'qib, Sangyetonga program. Eshitayotganingiz ham sizga plus bo'ladi. Sangyetonga programda albatta surishtiringlar-da, tezda shu darsga qatnashib olinglar. U ham zo'r. Albatta, yana bitta zo'r yo'li. Mana bu bilsanglar, topik registratsiyasi yana bo'ladi yaqinda. Imtihon yanvarda bo'ladi. Ana shu imtihonda imtihonga qatnashish to'g'risidagi qog'oz bilan ham topshirsa bo'ladi. Ya'ni bunaqa holatda siz agar imtihondan yiqiladigan bo'lsangiz, masalan aytaylik, topik 2 ham ola olmaydigan bo'lsangiz, yo topik 2 ga kirib topik 3 ham ola olmaydigan bo'lsangiz, unda universitet sizni majbur yiqitishiga to'g'ri keladi. O'shaning uchun agar o'zingizga ishonchingiz bo'ladigan bo'lsa, men bu safar topikda olaman deydigan bo'lsangiz, dokumentlarni tayyorlab topshirsangiz bizga, biz mana bu bola topikka registratsiya qilganda chimyonso bilan birga beradigan bo'lsak, ular shartli ravishda qabul qilishi mumkin. Bu ham yaxshi nima siyosat, imkoniyat. Keyin yana O'zbekistondagilar uchun, O'zbekistondagilar uchun pullilar bo'lsa, hozirdan bankshotni qo'yib qo'yinglar, hozirdan bankshot qo'yib. Chunki immigratsionniy ham posolstvo ham 3 oydan ortiq turgan bo'lishi kerak. Bilasizlar, bu haqida 3 oydan ortiq bankshotlaring turgan bo'lishi kerak. 3 oy bo'lmaguncha hech kim qabul qilmayapti dokumentingizni. Albatta. Hech qaysi universitet qabul qilmayapti, posolstvo ham qabul qilmaydi. U aniq. O'shaning uchun o'zingizlar pulingiz bo'lsa, bankshot qo'yib qo'yinglar. Albatta. Keyin o'tgan safar aytganimizda farchivni dokumentlardan uzoqlashinglar. O'sha biz farchivni dokumentlarni to'xtatishimiz kerak deb o'ylayman. Sababi o'zbekistonliklar imijiga ham bu juda ham kuchli ta'sir qiladi. Yaxshi-yaxshi universitetlar mana o'zbekistonliklarga ochiqda hozir. Men mana topshirdim mana deyapti. O'shaning uchun boringizni, ya'ni nima mol-mulkingiz bo'lsa, o'shani ko'rsating. Bankdan shotlar so'rasa, shotlar qo'yib bering hammasini. Buyog'i albatta peshanadan bo'ladi. O'shaning uchun farchivni narsalarni yig'ishtirish kerak iloji bo'lsa. Soxta dokumentlar hech ham qilmanglar. Soxta dokument mana kirib kelganlar ham mana admin bo'lib ketgan holatlari bo'lgan. O'tgan safar gapirib o'tdik, bular o'sha bitta universitetga kirib kelgan talabalar hammasini bir oy o'qigandan keyin immigratsionni bosib, hammasini ushlab olib ketgan soxta dokumentligi uchun. Endi ular menimcha O'zbekistonga o'sha tez kunlarda qaytib qolishsa ham kerak. Shunday qaytsa ham shunday qaytmaydi. Bilasizlar, 10 yilga deportlanib bosishadi. Endi 10 yil deydi, u butun umriga bo'lishi ham mumkin. Ochilmasligi ham mumkin. Amerikaga ketasizlar. Biz mana yaqinda Xudo xolasa yaxshi yangiliklar bilan yana boshqa davlatlarga ham harakat qilamiz. Xudo xolasa surishtirish jarayoni. Kim mana bu tamunalar bo'lishi mumkin. Farzandlarini anglizcha o'rgatishmoqchi bo'lishsa, Avstraliya taraflariga o'qishga ham jo'natamiz. Bemalol uni ham keyin yo'lga qo'yganimizdan keyin e'lonlarini qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Xudo xolasa. Menimcha bu yo'nalish ham yaxshi imkoniyat bo'ladi. Koreyaning ichida ingliz tili qiziqadigan yoki bo'lmasam ingliz tilida gaplashadigan davlatda u endi Avstraliya. O'sha yerlarda o'qish niyat qilgan odamlar, ishchilar ham bo'lishi mumkin daraja. Ana shularga til kursi bakalavrlarni biz surishtiryapmiz. Xudo xolasa agar bu liniya to'g'ri olinadigan bo'lsa, e'lonlar bilan chiqamiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Yana yangiliklar bilan chiqamiz. Aloqada bo'linglar. Sog' bo'linglar. Yangiligimiz ko'p. Yangiliklar tugamaydi. International kompaniyasi yangiliklar ko'p. Telegramlar mana o'sha 15 yilgi Telegram shu nimamga, nomerimga bemalol qoldirishlar mumkin. Telegram kanallarimiz ham bor, Instagramimiz ham bor. Bemalol SMS'larizni qoldiringlar. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.